Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Baxtiyorov. Bugungi videoda biz mana shu Mastercraftda, oddiy Minecraftda mana shuni skin qo'yishni o'rgataman. Bolalar, sizlar uchun, buning uchun sizlar bu Minecraftni tortish uchun hozir bu Play Marketda yo'q, shuning uchun mening Telegram kanalimga to'lasizlar mana. Minecraftdan chiqasizlar, Mr. Beast skin o'rnatmoqchi bo'lsanglar. Shuni chiqamizda bolalar. Hozir. Keyin bolalar Telegramga kiramiz. Telegramga kirgandan keyin Wi-Fi'ni ham yoqib qo'yaveray. Mana Telegramga kirdik-a. Endi qidiruvdan bak mana shuni yozsanglar, Bax Gaming deb yozsanglar, shunday chiqadi mana shu kanal. Mana ko'rib olinglar yaxshilab nomini. Mana t.media ni yozib chiqaveringlar, chiqadi bemalol. Mana shu Bax deb yozsanglar chiqadi. Keyin mana shuni kirgan paytlaring mana kompot va Mr. Beastniki turibdi skini. Keyin mana yerda qadalgan xabar turibdi, Mastercraft APK deb turibdi. Mana shuni mana yerdan yuklab olasizlar. Yuklab olib turib, tortib turib, o'rnatasizlar telefonlaringga. O'rnatgandan keyin Play Marketga kirib, skin, boy skin, skins for Minecraft deb yozsanglar chiqadi. Xohlasanglar popular skin. Men hozir mashhur skinlar tortib oldim. Chunki Mr. Beast, Kompot ana chiqadi bunda. Yaxshiroq mashhur youtuberlar skinlari chiqadi, undan ham zo'rlar chiqadi, qaranglar. Hozir ko'rsataman sizlarga bolalar. Mana youtubers turibdi, xullas turibdi mana. Mayda hozir yaxshisini topaychi, mana Squid Game turibdi. Squid Game kalmarmikin bolalar? Hozir. Mana bolalar. Mana birinchi, 10-raqamli kalmardiki bular. Qaranglar bolalar. Mana ya bolalar, endi birinchidan qilaveramiz. Bular yaxshi bo'lsa ekan, birinchini rangli. Bolalar, kirasizlar. Mana yerda 144 000 k turibdi, like pastda yuklab olish. Shuni bosasizlar. Bosganlaringdan keyin save to save in game turibdi, save in galereya turibdi. Galereyaga bosasizlar. Game'ni ham qilsa bo'ladi, lekin unda Minecraftlarda bo'lsa kerak. Keyin bu reklama ko'rib olamiz bolalar. To'xtatib turamiz ungacha. Keyin bolalar shuni yuklab olganlaringdan keyin galereyaga Mastercraft yuklab olgansizlar chunki. Shuni kirasizlar Mastercraft ichiga. Kirsanglar bolalar. Hozir to'xtatib turay. To'xtatish shart emas hozir. Keyin skinsga kirasizlar. Mana Mr. Beast skinasi turibdi. Mana shu sizlar oddiy turadi. Shuni bosasizlar, browserni deb bossanglar. Keyin galereyaga kirasizlar. Xullas galereyaga kirasizlarda, men to'xtatib turay hozir. Keyin bolalar mana yerda turibdi Telegram skins app turibdi. Shu skins appga kirasizlar Telegramda. Skin appga kirasizlar. Xullas o'zlaring rasmni mana. Men uni qilgandim hozir mana. Keyin tanlandi deb turibdi. Keyin bitkichani bosasizlar. Keyin mana o'zi kiradi sekin. Kirgandan keyin hozir bo'lmadi bolalar, yana bitta boshqatdan qilib beraman. Bosilmay qoldi shekilli bolalar. Hozir. Bolalar mana hackerlar skinlari ham bor menda. Keyin tanlandi deyapti. Ana biz sразу bunday kiramiz. Voy. Hozir, bolalar. Mana, bolalar, xullas, kompot skini ham yuklab olsanglar, mana. Buni bosasizlar, xohlagan rasmlarni tanlandi, bitkichani сразу bosiladi. Keyin mana kiradi mana. Bolalar nega? Xullas, bolalar, yuklab olganlaringni skinlaringni deb bosib tanlaysizlar, mana, bolalar, hacker skini, mana, bolalar, endi bosib turib, mana. Ishonmaganlar uchun bitta ko'rsataman, mana, bolalar. Mana. Bu hackerning skini. Buni ochib ham ko'rsatib beraman, mana. Bolalar, obunachilar, hamma sizlar bilan hacker. Obuna va like bosib qo'yinglar, bolalar. Tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak. 9 tagina oldatiga. 100 ta bo'lsangiz zo'r ish bo'ladi, bolalar. Bilaman, bu videoni qo'ygandan keyin ko'pchilik ko'radi, mingta mingta odamlar. Keyin obuna bosib qo'yinglar like bilan. 200 ta like bo'lsa, mana shunda serial olaman. Bolalar, mana shu videodan keyin mana shu videoda 200 ta like yig'sa, nima qilaman? Albatta mana shu qishloqni chiroyli qilib seriallar olaman. Mana, bolalar, ishonmanglar uchun boshqatdan ko'rsataman. Kiramiz. Mana, bolalar, bo'ldi bu skin ham. Skin tanlanglar, chunki Alexni qo'li kichkinasi. Mana, bolalar. Cho'tki bu skin. Qalay, bolalar? Zo'rmi, bolalar? Qani undan men o'rgatgan narsani qilib ko'ringlar, bolalar. Telegram kanalimga kirib, obuna bo'lib, Telegram kanalidan yuklab olib, mana shu o'yinni Mastercraftni, chunki Play Marketda yo'q ketgan, bolalar. Tortsanglar hamda obuna hamda reaksiya bosib qo'yinglar. Let's go, bolalar.